Davom etamiz. Xabaringiz bor. Mamlakatimizga tashrif buyurgan Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi bosh kotibi Bag'dat Amriyev vazirlik va tashkilotlarda uchrashuv va muloqotlar o'tkazmoqda. Uchrashuvlarda Turkiy kengashga a'zo mamlakatlar o'rtasida turli sohadagi amaliy sheriklik, hamkorlikni yanada rivojlantirish bo'yicha fikr almashmoqda. Bugun kunning birinchi yarmida mehmonlar innovatsion rivojlanish vazirligida bo'ldilar. Ta'kidlanganidek, vazirlik tomonidan iqtisodiyotning barcha tarmoqlari va ijtimoiy sohalarini jahon ilm-fan yutuqlari, innovatsion g'oyalar va texnologiyalar asosida jadal rivojlantirishga hissa qo'shmoqda. Uchrashuvda delegatsiya rahbari Bag'dat Amriyev O'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, xususan davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish, Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi makonida do'stlik va yaxshi qo'shnichilikni mustahkamlash borasidagi sa'y harakatlarni yuqori baholadi. Mehmonlarni vazirlikning innovatsion ishlanmalarini joriy etish ilmiy amaliy markazi, yosh ixtirochilar xonasi, robototexnika va mexatronika, sanoat sohasidagi internet buyumlari, 5G yangi avlod tarmoqlari bo'yicha yangi zamonaviy laboratoriyalar bilan tanishtirdi. Сегодня в рамках нашего рабочего визита в Узбекистан. Бугун биз учрашувда икки томонлама ўзаро келишув ва янги ғоялар билан ўртоқлашдик. Биз учун бу учрашув жуда катта аҳамиятга эга. Боиси, бугун инновациясиз ривожланиш, тараққиётга эришиб бўлмайди. Шу боисдан вазирлик билан яқин келажакда тиббиёт, таълим, қишлоқ хўжалиги, тадбиркорликни ривожлантириш соҳаларида амалга оширилган режалар билан ўртоқлашдик. Бизнинг таассуротимиз вазирлик фаолиятида эришилаётган yutuqlar bo'ldi. Bu yerda ilm-fan va ishlab chiqarish o'rtasidagi integratsiyani ta'minlash uchun zarur tizim yaratilgan. Bunga ilmiy markaz faoliyati bilan tanishganimizda guvoh bo'ldik. Mehmonlar axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligida ham bo'ldilar. Uchrashuvda dastlab delegatsiya a'zolariga mamlakatimizda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini davlat boshqaruvi, iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha va kundalik hayotga izchil joriy etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumot berildi. Muloqot chog'ida Turkiy tillar davlatlar hamkorlik kengashi doirasidagi aloqalarni axborot texnologiyalari sohasida rivojlantirish masalalariga to'xtaldilar. Ta'kidlanganidek, hamkorlikda qo'shma texnoparklar, startap innovatsion kompaniyalar tashkil etish, raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish imkoniyatlari mavjud. Uchrashuv yakunida ishtirokchilar Turkiy kengash oldida turgan vazifalarni hamkorlikda amalga oshirish yuzasidan kelishib oldilar.